Assalomu alaykum, hurmatli Excel foydalanuvchilari. Mana oldingi darsimizda bize birinchi qatori va ustunlarni qotirishni o'rgandik. Bugungi darsimizda esa bize ma'lumotlarimizni, ya'ni oddiy bir himoyalash usuli bilan tanishtirib o'tmoqchi edim. Bu ma'lumotlarimizga, ya'ni boshqa odamlarni, ya'ni ko'rmasligini xohlasak, shu usuldan foydalansak bo'ladi. Kelinglar amaliyotga kirishadigan bo'lsak, ma'lumotlarni himoya qilish uchun, ya'ni umuman ish kitobimizga hech kim ko'rmasligini yoki ochilmasligini xohlasa, unda fayl bo'limiga kiramiz va fayl bo'limida zashita knigi zashifrovats использованием пароля, ya'ni bosamiz va bu yerda parol bering deb bizga so'rayapti. Kelinglar biz parolimizni, ya'ni 1 deb yozdim. Bu yerda sonni yoki belgini ko'rsatmaydi, ya'ni boshqa odamni ko'rmaslik uchun 1 deb yozdim. OK tugmasini bosaman. Yana tasdiqlayin deyapti. Yana bir marta, yana 1 deb yozaman. 2 marta to'g'ri kiritishim kerak. Agarda men hozir bu yerda o'chirib 2 kiritsam, bu xato deyishi mumkin. Buning uchun yana o'chiraman va to'g'rilab 1 deb bosaman. OK tugmasini bosdim. Mana для открытия данной книги требуется пароль deydi. Orqaga qaytamiz, saqlaymiz va chiqib ketamiz. O'chirdik. Endi keyingi safar mana shu faylimizni ochmoqchi bo'lsak, 2 marta bosamiz. Excel bizga parol so'raydi. Kelinglar xato parol teramiz. 2 3 OK tugmasini bossak, neverni parol deyapti. Ya'ni tekshirib ko'ring, xato bo'lishi mumkin deyapti. Yana boshqatdan kiramiz va bu safar to'g'ri parolni kiritamiz. 1 deb OK tugmasini bosganimizda ma'lumotlarimiz ochiladi. Mana ko'rib turganingizdek, parol qo'yishni ham o'rgandik. Assalomu alaykum, hurmatli Excel foydalanuvchilari. Bugungi darsimizda biz kataklarga nom berish bilan tanishib chiqamiz. Oldingi darsimizda qisqacha o'tganmiz. Bu darsimizda ya'ni to'liqroq qavrab olishga harakat qilamiz. Mana misolimizga keladigan bo'lsak, bizda mevalar bor, ular narxi bor va uni biz yevroga aylantirib olishimiz kerak, lekin yevro kursi boshqa listda, ma'lumotlar listada joylashgan. Kelinglar ishga kirishadigan bo'lsak, barobar tugmasini bosamiz, ya'ni formulani boshlash uchun S6 bo'lingan ma'lumotlar katagiga boramiz, yevro kursini belgilaymiz, F4 bosamiz, enter, ya'ni formulamizni shu katagida qotdi, pastga tushirib tortaveramiz. Bu yaxshi usul, lekin ko'pincha ya'ni mashi formulaga qaytadigan bo'lsak, bu vaqt yo'qotishga olib keladi. Buni vaqtni tejashi yana bitta usuli, bu mash katagiga nom berib qo'yish. Masalan, B7 bo'lsa, shunga kerakli mashga yevro kurs deb yozib qo'yamiz, enter. Endi bu katagining ikkita nomi bor, B7 va yevro kursi. Mantiqa bosib yevro kursi deysiz, belgilaydi. Kerakli endi shu yo'l bilan formulani kiritishga harakat qilib ko'ramiz. Barobar 5000 bo'lingan ya'ni yevro kurs. Mana o'zi bizga taklif qilyapti, yev deb boshlaganimizda tab tugmasini bossak, shuni tanlab beradi, enter. Xo'p, endi buni pastga tortaveramiz. Ko'rib turganingizdek, ya'ni to'g'ri ko'rsatyapti. Mana solishtirib ko'rishimiz mumkin. Endi bu hozir biz bitta kategoriyaga ya'ni qotirgan bo'lsak, ya'ni bitta kategoriyaga nisbatan olingan bo'lsa, endi ustunlarga nisbatan ham olish mumkin. Kelinglar, mana bitta yanvar, fevral oylari bor, ya'ni har bitta oyda qilingan daromad, har bitta oyda qilingan xarajat va bizga foydasini chiqarishimiz kerak. Kelinglar, buni odatda mana formulada biz barobar B6 ayrilgan C6 qilib yozamiz. Lekin escape tugmasini bosamiz. Biz buni boshqa yo'l bilan, ya'ni kataklarga nom berish yo'li bilan bajarib ko'ramiz. Buning uchun daromad xarajat, ya'ni nomi bilan belgilaymiz dekabrgacha va formula bo'limida создать из выделенного bosamiz. Bu yerda строки выше degan, ya'ni mana shu qatordan tepada, ya'ni nomi bor degan bildiradi. Shu yerga
belgi koyamız, OK tugmasını bozamız. Excel avtomatik ravishda o'zi mana shu yanvardan to dekabrgacha daromadni belgilab qo'ydi. Mana xarajatni bossak, endi xarajatni o'zi chiqadi. Endi biz formulada S6 S6 qilmaymiz, balki daromad, ya'ni kirill tilida adashmasam daromad ayiramiz xarajat. Mana tab tugmasini bosamiz, o'zi belgilab berdi. Bunu pastga tortib olamiz va ko'rib turganingizdek, ya'ni formulamiz ishlayapti. Endi ya'ni keyingi usulga o'tadigan bo'lsak, bu katak va ustunlarga nom berish, kirillik mana yanvar fevral oylari bor, kitob, daftar, qalam, ya'ni sotuv deb oladigan bo'lsak, bizga misol uchun kitoblar bo'yicha umumiyisi kerak, daftarlar, qalamlar yoki yanvarlar bo'yicha, fevral, mart bo'yicha. Buning uchun hammasini belgilaymiz. Va yana o'sha formula bo'limidagi создать из выделенного, bu yerda строки выше va строки слева, ya'ni chap tomondagi nomlar va tepadagiga belgi qo'yamiz. O'zi Excel avtomatik taklif qilyapti. OK tugmasini bosamiz va Excel avtomatik ya'ni nom bergan bo'lish kerak. Buni kelinglar tekshirib ko'ramiz. Kitob, misol uchun umumiy kitoblarni yig'ingiz kerak. Buning uchun biz bunu yig'indisini chiqarish uchun esingizda bo'lsa sum funksiyasini ishlatganmiz. Sum funksiyasini yozamiz. Sum deb tabni bosamiz va nima deb yozamiz? Kitob. Kitob, ya'ni mana kitob o'zi taklif qilyapti. Tab tugmasini bosamiz. Qovus yopamiz, enter. 556, ya'ni mana shuni yig'indisi 556 ekan, belgilaymiz. Tekshirib ko'ramiz. 556 to'g'ri kelyapti. April, mana o'zi taklif qilyapti. Bosamiz. Tab qovus yopamiz, enter. Ya'ni 169, ya'ni to'g'ri chiqyapti. Bu endi juda oson usul, ya'ni ko'pincha vaqt tejashga yordam beradi, lekin ba'zida mana shu berilgan nomlarni o'chirishga to'g'ri keladi. Bunda formula bo'limiga kiramiz. Ya'ni dispetcher imeyonga bossak, bu yerda ham dispetcher imeyonda biz hamma berilgan nomlar va ularni kateglarini ko'rishimiz mumkin. Mana yevro kursi, daftar, mana qaysi listda, qaysi katakda hammasi berilgan. Biz o'zimizga kerakmasini olib o'chirib tashlashimiz mumkin. Ma'lumotlarni himoya qilish uchun qaysi faylga kiramiz? Faylga kirib, Защита книги, зашифровать с использованием пароля. Bo'limini bosamiz. Ikkinchi savol. Строка выше. Nima degani? Qatordan tepada degan ma'noni bildiradi. Uchinchi savol. Enter tugmasi qanday vazifani bajaradi? Javob. Ma'lumotlarni jadvalga kiritadi.